Yandeks taksi, aka. Ulab beraymi? Registratsiya qilib beramiz. Ulaganmiz? Mayli, aka, rahmat. Charchamang. Yandeks taksidamiz, aka. Registratsiya qilib bering. Shart emas. Yandeks Go'dan edi, aka. Registratsiya qilib beraymi, aka, telefoningizga? Hop, nima qilish unga? Bu senga taksi qiladigan moshinaga o'xshayapti. Og'ayni, bu ham odam, ozgina chiroyli muomala qilsang bo'ladi-yu. San jim o'tirgan, man o'zim bilan nima qilish? Aka, ulab beraymi? Boray, chetroqda o'ynagan. Mayli, aka, ko'ramiz hali. Da, yaxshi, rahmat. Aka, shundan mana shu tozalab bering. Va gaplashyapman sekin-sekin. Jon, bo'ldimi? Da, bo'ldi, aka. Hozir o'rtoq telefon qo'raman. O'zadan aytgan gaplar to'g'ri ekan. Erkak kishini omadi bilan o'ynash bo'lmas ekanda. Her şey bitermiş zamanla.